Hamma hammalar rizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsingizda DJ Ronin S gimbalimizni yangilashni, ya'niki praktika qilishni birgalikda o'rganamiz. Undan oldin kanalimizga obuna bo'ling, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yoki bo'lmasam Telegram manzilimni video ostida qoldiraman. Bemalol Telegramdan murojaat qilishlaringiz mumkin. Bo'lmasam darsligimizni boshlaymiz. Birinchi qiladigan ishimiz yangilash prolozeniyasini kompyuterimizga o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Ushbu prolozeniyani qayerdan olsam bo'ladi degan savol ham tug'ilishi mumkin sizda. Ushbu prolozeniyani men Telegram kanalimga qoldirganman. Ya'ni tashlaganman o'sha kanalga kirib, bemalol skachat qilib kompyuteringizga o'rnatib foydalanishingiz mumkin. Ushbu prolozeniyani ustiga 2 marta bosamiz. Zapustit. Da. Rozilik bildirasiz. Next tugmasini bosamiz. Yana 1 marta bosamiz. Va o'rnatamiz. Finish tugmasini ustiga 1 marta bosamiz. Ushbu ko'k tugmachani ustiga ham 1 marta bosamiz. 2 marta va ushbu DJ account informatsiya ma'lumot kelib turishini xohlasangiz, buni yo'qib qo'yamiz. Next tugmasini ustiga 1 marta bosamiz. Yana va bu yerda aytayaptiki, kompyuterga gimbalni uladiyapti. Bizga kerak bo'ladi Ronin S zaryadnik 100B kabel kerak bo'ladi. Shu zaryadnik qismiga ulaysiz. Mana bu yerga va 100B joyini esa kompyuterimizga ulaymiz. Mana ulandi. Bu yerda Ronin S tusiga 1 marta bosamiz. Ozgina kutamiz. Men prosvetga qilganman. Shuning uchun refresh tugmasi turibdi. Sizda esa bu yerda ko'k tugmacha bo'ladi, ya'ni yangilash bo'ladi. O'sha eng yuqoridagini birinchi qismini ustiga 1 marta bosasiz. Bosganingizda start tugmasi bo'ladi pastda ko'k rangda. O'sha ko'k rangdagi tugmani ustiga 1 marta bosamiz. Va endi ozgina kutamiz. Ko'p vaqt talab qilinmaydi, shunchaki 2 minut vaqtingiz ketadi. Keyin yangilashini ko'rishimiz uchun telefonda Ronin S gimbalni prolozeniyasini o'rnatishingiz kerak bo'ladi. Ushbu prolozeniyaga kiramiz. Yangilandi. Sizda bu jarayon 2 marta bo'lishi mumkin. Hozir men 1 marta o'rnatganim uchun 1 martani o'ziga to'ldi. Yangilash tugagandan so'ng mana bunday holatda belgi chiqadi, ya'ni bu yerdan bug ustiga 1 marta bosamiz, bo'ldi, bundan chiqib ketamiz. Yes. Endi prolozeniyaga kiramiz. Mana do'stlar, gimbalimiz yonuq holatda va bu yerdan user profile ustiga 1 marta bosamiz va o'zingiz xohlagan bir kanalni tanlab
M2 gami, M3 gami, yok olmasam M1 gami. O'sha kanalni tanlaysiz va buni ustiga bir marta bosib FPV ni tanlaysiz. Mana tanladik. Endi kabelimizni olamiz. Ushbu yangi xususiyati shundaki bir vaqtni o'zida ham 3D'si ishlaydi, ham yonga tepaga pastga qilish imkoniyatini beradi. Ya'ni mana bunday holatda. Bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, mana shunday holatda ishlaydi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, bugungi video darsligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Shu video darsligimizdan o'zingizga biror narsani olgan bo'lsangiz, ya'ni o'rgangan bo'lsangiz, albatta videoga like bosishni unutmang. Sizlar bilan men Shahzodbek. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.